Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Ushbu videoroligimiz keng tarqalishi va boshqalar ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib qo'yishlikni unutmang. Zero yaxshilikni tarqatgan uni qilgan bilan barobardir. Yaqinda bir inson oldimga kelib yig'lab gapirib qoldi. Domla, meni otam olamdan o'tdilar. Otam jon berayotganlarda yonida o'tirdim. Otam juda qiynaldi. Juda qiyinchilik bilan ketdi. Otamni qay ahvolda jo'natdim ekan, nima bo'ldi ekan, amallari nima bo'ldi? Siqilaman domla, yig'layman. Dadam yaxshi inson edi, lekin dadam oddiygina bir mu'min edi xolos-da. Na ilmi bor edi, na boshqasi bor edi. Oddiy bir namozxon, oddiy bir obid inson edi, deb yig'lab qoldi. Men u insonga xafa bo'lmayman. Men sizga bir hadisni aytib beraman. O'sha hadisni eshitib otangiz bu dunyodan qanday ketganiga guvoh bo'lasiz inshaalloh dedim. Va büyük bir hadis bor. Barro ibn Azib radhiyallohu anhu da rivoyat qilgan hadislar. Barro ibn Azib radhiyallohu anhu aytibdilar. Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan bir janozada ishtirok etdik. Ansoriyning janozasida. Janozasini o'qib qabristonga borganimizda qabr tayyor bo'lmagan ekan. To qabr kavlanguncha o'tirib turdik. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qibla tomonga qarab o'tirdilar. Qo'llarida bir cho'p bor. Cho'p bilan yerga nimalarnidir chizib o'tiribdilar. Biz esa rasulimiz alayhisolatu vasallamning atrofida o'tiribmiz. Shu qadar o'tiribmizki, go'yo bizni boshimizga kelib bir qush qo'ysa, uchib ketmaydigan darajada qimirlamasdan o'tiribmiz. Shunaqa e'tibor bilan o'tiribmiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir osmonga qaradilar, bir pastga qaradilar. 3 marta shunday qildilarda qabr azobidan panoh so'ranglar. Qabr azobidan panoh so'ranglar deb 3 marta aytdilar. Va orqasidan o'zlari "Ey Robbim, men sendan qabr azobidan panoh so'rayman" deb 3 marta qaytardilar. So'ng quyidagi gapni aytib berdilar. Biz hammamiz eshitib turibmiz dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolam shunday dedilar. Bu dunyodagi oddiy bir mu'min bandani bu dunyodan ketish vaqti kelib oxiratga safari boshlansa, quyidagi hodisalar ro'y beradi dedilar. Osmondan birinchi navbatda bir farishta tushar ekan. Yoki malakani yoki ikki farishta debdilar boshqa rivoyatda. Haligi farishtaning qo'lida jannatdan olingan kafan bo'lar ekan. Jannatdagi atirlar bilan muattarlangan, zinatlangan haligi kafanni olib, jon berayotgan otangizni yoki onangizni yoki qadrdoningizni oyoq tomoniga kelib o'tirarkan. Ko'zi tushib turadigan joyigacha haligi inson ko'rarkan, ammo biz atrofidagilar ko'rmaymiz ekan. Mana shunaqa paytda eslasiz, xalqimiz orasida o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoldi deb qo'yamiz. O'zi bilan o'zi ovora bo'lish deganda, u inson bu dunyodan o'tayotganda haligi farishtani ko'rib turarkan sizlar. Farishta shunday chiroyli ekanki, yuzlari munavvar, xuddi quyoshdek porlagan holatda kelib o'tirar ekan. Ro'parosida dalda berib o'tiribdi. Keyin jon oluvchi farishta keladi dedilar payg'ambarimiz alayhissalom. U kelib bosh tomoniga o'tirar ekan. Shunda u jonga qarab aytar ekan, hali jismdagi ruhga qarab, "Uxriji, ey ruh, chiq endi. Rozi bo'lgan holatda, Alloh rozi bo'lgan, mag'firat qilingan holatda chiq. Chiqa qolgin endi." Chiqadigan vaqting keldi, chiq endi deb shunday mayillik bilan haligini chiqarar ekan. To'g'ri azizlar, aslida jon berishlikda sakaroti bor, jon berishlikda qiyinchiligi bor. Chunki hamma jon berishlikda sakarot bo'ladi. Lekin bu insonda jismidagi qiyinchilik, sakarot. Lekin aslida ruhni mana shunday chiroyli qilib olar ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, shunday o'xshatayaptilarki, xuddi bir idishdan suvni to'kkandan keyin eng oxirgi tomchisi suvdan silqib idishdan oqib chiqqandaqa jon shunday ruh chiqar ekan. Haligi ruhni jon oluvchi farishta olishiga hech qancha muddat turmasdanoq narigi kafanda olib tushgan farishta shunda olib kafanga o'rab olar ekan. Jannat kafaniga. Uni olib osmonga chiqib ketar ekan azizlar. Osmonga chiqib ketganda birinchi osmonga chiqqanda u yerdagi yo'liqqan farishtalar so'rar ekan. Buncha ham shirin xushbo'y ekan bu ruha, kim ekan bu ruh desa, haligi farishta fulan ibn fulan bu palonchini o'g'li pistonchi derkanki, bu dunyodagi eng yaxshi ko'rgan ismi bilan chaqirilar ekan. Kimidir jon, kimidir palonchi degan ismni yaxshi ko'rsa, mana shu ism bilan chaqirilar ekan. Ana bundan keyin yuqoriga 7-chi osmongacha chiqib borgandan keyin Alloh azza va jalla bu bandamni ismini Aliyinga yozib qo'yinglar derkan.
ve bunu hazırca tanesine kaytarıp duruyorlar. Sonra soru kılınırken kabirde, ruh kaytarken tanesine. Mana şu payette ruh haligi hurmatını korup, bu ihtiramda korgan payette üyüdegilerge nida kılarken o şücayda durup, tezrameni kafanleyler, tezrameni yuviler, tezrameni cenazamını okuyler, tezrameni defın kılıyler deyip durarken. Şunun için aslı da mayitini tezleştiriş degen gap şundan çıkkanıken de. Haligi ruh kabirge kaytıp gelerken. Ana bundan keyin o joyda Munkar Nakir ki farıştası kelip, ondan sonra savol kılarken. Rabbisini soraydı, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'da soraydı, kitabını soraydı ve onge cennet başaratını verirlerken. Allah Ta'ala aytarken ben bu bandamdan razım ben, onu mağfiret kıldım. Bunu kabrini kengaytırıp koyuyorlar, kuzu getirdik önce ay geçe, kabrini kengaytırırlarken ve cennet tamamından darça açıp koyuyorlarken. Cennet libasları bile libaslandırırlarken. Bana şu payı cüddüyem çıraylık bir insan aldı gekelerken. Allah'ını sizge bergen, yaxshi xabarlari, bashoratlari qutlug' bo'lsin degan ma'noda u inson hayron bo'lib, men sizni taniy olmayapman, ko'zimga juda ham issiq ko'rinyapsiz, kimsiz derkan. Chiroyli yuzli inson qiyofasidagi zot unga qarab, meni tanimayapsizmi? Taniy olmayapman. Men sizni u dunyoda qilgan solih amallaringizman derkan. Bekorga xalqimiz duo qilganda, qilgan amallaringiz qabrda o'zingizga hamroh bo'lsin deb duo qilmas ekanda, haligi hamroh bo'lib turarkan. Mana shunday iltifot, mana shunday go'zallikni ko'rgan inson Allohdan so'rarkan, "Ya Rabbim, menga ruxsat berging, men bola chaqamga chiqib shuni aytib qo'yay." De, "Yo'q, endi unga ruxsat yo'q. Endi sen yotgin." Mana bu narsa azizlar, oddiygina bir mu'min bandani bu dunyodan kuzatishligi. Siz bilan biz bundan bexabar, bu yoqda o'zimiz kafanlash, dafn qilish va boshqa tadbirlar bilan avvora bo'lib turgan bir paytimizda bizdan o'tib ketgan otajonimizni yoki onajonimizni farishtalar mana shunday hurmat bilan olib ketarkan azizlar. Bu mu'min bandaning mukofoti, mu'min solih bandaning mukofoti. Shunday ekan azizim, otangizdan ayrildingizmi? Onangizdan ayrildingizmi? Xafa bo'lmang. Bu taqdir sizni ota-onangiz xuddi shunday hurmat bilan bu dunyodan o'tdi. Alloh bizga ham mana shunday xotima bersin azizlar. İmanımız bilen ketişlikimizin Allah nasip kılsın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Ölüm asli güzeldir. Parda ortadan haber. Güzel bulmasa vefat yeter midir peygamber? Ölüm asli de bayram. Başka bayramını unut. Gelecek Azrail'ni pakize halinde küt. Eşik mi eşik yürüp, son eşikte ölüm var. Her astanede yığlap, ahırda külüş var. Ölüm aslı da güzel, perde ortadan haber. Güzel bulmasa idi, öler miydi peygamber?